Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Рахмат. Сізні мені алдым кедім алып келді? Сізні айнчыдан бері күзетімен. Курсатуларызды, курсларызды күзетіп, интернет орқалы бұдке келіші жүдейім орзуқы кендім. Сізі көріші, сіз біна сұхбатлашы. Көрдіз мі орзулар қанда тез ерішіш мүмкілігіні? Әлбәтті. Шу дәрежеді тез ерішкендіні өзімен бірмей қолдым қозыр. Чүнкі бүнге көп болмауды қалы. Орзуға кәнімге. Таныш кәнімден құрсам ма? Рахмай. Яңымге нема мауымауды келдіз? Мән шақсы қайотымдан, бірінші орынды мән тұрмыштан әнчірілген мән, үшті фарсантым бар. Ойлады. Отам білән көп чықшам, қоғамызы. Қазір күнді отайыз білән бітті бірге ешесіз? Ұмыма, отам білән, отам білән бірге ешесіз. Өз мақсатларым олдым, қойш. Нема, мәселі, қазір реже тұзам епманды, ішіләшім керек, мәселі. Нема, ішті ішілесім яқшы фарзатларым үшін, өз үшім үшін, рұважланышым үшін, қадам қойшы, немадан бошылашы білмек қолымын. Фарзатларыз нечі яшта? Қотасы 8 яш, 6 яш, 3 яш фарзатларым. Нечі ел болды тұрмыштан жерілгенесі? 2 ел болды. Қазір жүрешкенім, енді үшті фарзатым өзім мұ қарам оғымды. Тұрмыш ұрты оғым мұма қабар омейді, фарзатларымдан. Өлі білін іші ең мұма. Шу фарзатларым білін қазір, мәселі, Өлеге нізбаттан, леген жүді жақалдар бұл қойткенім мәнді, ең анақ өзім қорқыт өткен әрсі. И шу дәрежеді асаби болмай ке, оғылымы аны күні ұрып, аны сылдарып, аны бұл қойды. Сізі қойды тұшынақай дәрежеді анақ қойып кет өткен, өзім қорқып кет өмі. Өшен үшін фарзантларымы келешеке үшін мән яқшы ғана болышым керек. Шу үшін мағалеш мәслахат берсіз, ойлады, өз орнымы топшым үшін. Отоным мұны қанақа мұнасабаты қалып, яқшы шашым үшін. Біләс ма, инсанлар жүдейім өзін яқшы қысқылгенден әжірешімейді. Яңи, демек, қандадыр кәтті мамма болген ке, сіз өзіңізіне емін қысқылгенсіз ке, ұша ойлады, сіз әжірешкендейсі. Яңи, әжірешкенден ке, бұл қайыр тоқтап қалды деген емес. Бізді көп үнші шынаққа фикір болады, яңи, боларым бар, енді боларым біләді мақылама. Яңи, әжірешкен айарларының ең кәтті қысиоты бұл қорқу болады. Доғыры ма? Доғыры. Қорқамыз. Қорқу. Немеден қорқамыз? Yolg'iz qolishdan keyin bu qolaymanmi, kuchim yetadimi? И tarbiyasini o'g'il bolada menda ikkita farzandim. Ebla olmayman ertaga. Yangi qo'limdan kelmaydi degan qo'rquv boshlanadi. A qo'rquv hissiyoti esa o'z-o'zidan agressiv holatga bizni olib keladi. Qo'rquv bo'ladiki, xafagarchilikka uyg'onadi. Nafrat. Inson qayg'uga tushishni boshlaydi. Ichingizda qattiq agressiya boshlanadi. Biz bilamizki, affekt holatga tushgan insonlar, ya'ni bir fojiaga sababchi bo'lib qolishi mumkin. Buni bilamiz. Aynan mana shu kichkina-kichkina agressiv, ya'ni holatlardan kelib chiqib, oxir-oqibat, ya'ni o'zini boshqara olmay qoladi. Siz aytdingizki, hattoki bo'g'ib qo'yaman, o'zim bilmay qolgan holatda degan so'zlarni aytdingiz. Avvalambor bolalarni umuman urish mumkin emas. Bola tarbiyasi bu katta mas'uliyatni beradi. Hozir sizga shunday savol beraman. Nima uchun farzandlaringizni dunyoga keltirgansiz? Mana sizga bitta savol. Farzandlarimni men orzu hamma ham orzu qilaman. Nimani orzu qilib ularni dunyoga keltirgansiz? Yaxshi farzand yetkazish. Yana o'qimishli. O'qimishli bo'lsin yana. Dunyoga odamlarga yaxshi naqis sevgiga farzand bo'lsin. Yana o'zimni Енді қотты бөгенізі бар отонаның құрмат қадығы фарзанды болшы. Яны? Яны фарзанд, әрбетті инсон фарзанды болшыға өзі яратылген, фарзанды болшы қақылы. Қақылы, лекін, қаммасын ішіден мен деген сөзлеріне іштім. Мен. Яны мені қоқшыларым үшін фарзандларым дүниеге келген. Сізні фарзандларыз... Қоқшы үшін ішеді. Қоқшы үшін, мана. Енді мана хақиқатке етібар дейсі. Құл боланы көпірушына қалады. Қа. Яңи, сізді шындай нәрсе бар ке, мәні кәтті бұсы боқады фарзандым. Ялғыз қоп кетмеймін деген нәрсе бар. Күтәсіз, жүдейім көп нәрсе талап қаласыз. Сіз талап қалай еткен нәрселер бұл болу үшін жүдейім оғырлық қылышы мүмкінлігіні білмейсіз ғам.
yoki bo'lmasam unisi dunyoga o'zingiz keltirgansiz, o'zingiz katta qilgansiz, ya'ni mening haqqim bor. Urushga ham, urushishga ham, baqirishga ham haqqim bor deb o'ylaysiz. Bu mutlaqo noto'g'ri. Alloh sizga ularni qaysidir vaqtgacha asrab avaylash uchun, ya'ni mas'uliyatini bergan. Siz bu mas'uliyatni qo'lingizga olib, bo'yningizga olib, siz farzandlaringizni asrab avaylashingiz kerak. Ya'ni qaysidir yoshgacha ularni mas'uliyatini bo'yningizga olib, ya'ni ularni o'stirishingiz kerak. Ularni jahlingiz chiqqan urush, kaltaklash yoki o'zingizni xohishlaringiz amalga oshmayotganini jahlini bolalaringizdan olishingiz kerak emas. Bunday ishni, ya'ni biz bolalarimizni kaltaklayapmizmi? Biz aslida qo'rqoqmiz, biz kuchsizmiz. Ya'ni jismonan ham ruhan kuchsiz bolachalarga kuchimizni ko'rsatyapmiz. Otangizga ko'rsata olmaysiz shuni yoki turmush o'rtog'ingizga ko'rsata olmaysiz. Oilada eng kuchsizi bu bizning farzandlarimiz. Eng kichkinasi kuchimiz yetayotgan bizning farzandlarimiz. Va ulardan biz jahl qilib ulardan alamimizni olamiz. Bu bilan ko'rib turibsizki, yana o'zingizga qaytishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni ichki hissiyotlaringizga. Ajrashish ro'y beribdi. Mana ajrashibsiz. Men aniq bilamanki, oson bo'lmaganligi uchun o'sha inson bilan yashash sizga qiyin bo'lganligi uchun siz ajrashgansiz. Bu bilan yo'llar yopilib qoldi emas. Bu bilan sizning kelajagingiz eshiklari yopiq degani emas. Ya'ni yoningizda xuddiki yopiq eshik turganda siz uni ocha olmayotgandaysiz. Siz oddiygina qilib eshiklarni ochishingiz bilan eshiklar ortida umuman boshqa dunyo kutayapti. Bundan qo'rqishingiz kerak emas. Ya'ni sizning ichingizdagi qo'rquv hissiyoti o'sha eshiklarni turib ochishga yo'l qo'ymayapti. Qo'rquv borki, agressiya, xafagarchilik, nafrat, ya'ni o'zimizni boshqara olmaydigan hissiyotlar uyg'onadi. Xavotir uyg'onadi. Biz o'tmishimizni eslashimiz bilan kelajakka xavotirimiz uyg'onadi. Nima deb o'ylaysiz? Siz turmush o'rtog'ingizdan xafamisiz? Ajrashgan turmush o'rtog'ingizdan? Nimadir shu xalaqit beryotki, turtki beryot. Nimadir, ya'ni oldinga qarab keta olmayapman-da, shu to'xtatib qolayotganga o'xshaydi, xuddi kimdir mana. Ko'rsatuvning boshida aytdingizki, otam bilan kelisha olmayapman dedingiz. Ha. Aynan o'sha oldinga yurishga xalaqit berayotgan to'sqinlik. Bog'liqlik kuchli bizda. Bu qanday bog'liqlik? Mana o'z masalan rivojlanishimga, mustaqil bo'lishimga ruxsat berishmaydi umuman. Qatta durishlashimga yo'q. Har doim yoshligimdan bilaman, menda alamzadalik kuchliligini o'zim his qilganman. Yosh bolaligimdagi, bolaligim endi xafa deyshadi-yu, shu narsani eshitganman. O'sha bosh yoshligimdan yo'q deb kelishgan, haligacha qarshilikda kuchliydi menda. Demak, hali qobog'i ichida saqlanishadi-ku bolada. Xuddi shunaqa o'tki borma, buni kiyma, uni shunaqa narsalar. Endi biz bilamizki, ota-onamiz bizga yomonlikni ravo ko'rishmaydi. Ya'ni ular hali ham boladek ko'radi, sizni asrashadi. Ya'ni nimadandir himoya qilishni xohlashadi. Demak, siz hali ham bolasiz, demak, ichingizda hali ham o'zingiz bolasiz. Ota-onangiz buni ko'rib, sizga aksini beryapti. Ya'ni siz o'zingizni boladek his qilasiz, hali ham o'smagansiz. Ota-onangiz o'smagan bolachani hali ham himoya qilyapti. Hali ham otangizdan arazlayapsiz, xuddi bolalardek. Bilasizmi, bizning ichimizda 3 ta shaxsiyat yashaydi. Birinchisi bu ichki bolamiz yashaydi. Keyingisi bu ichki ota-ona, keyingisi bu yetuk inson yashaydi. Biz xafa bo'ldikmi, jahlimiz chiqdimi, kimdir bilan kelisha olmayapmizmi? Xuddiki yosh boladek o'zimizni tutishni boshlaymiz. Kim o'zini bolachadan kichkinagina boladan bir qo'lidan konfetini olib qo'ying. Qanday xafa bo'ladi? Men xafaman, mendan konfet olib qo'yishdi deydi. Yana 1 soat, yarim soatdan keyin yugurib kelib, sizni yana achomlab quchoqlashni boshlaydi. O'ylab ko'ringchi, siz o'zingizni shunday tutmayapsizmi? Otangiz bilan? Shunaqa. Ya'ni menga ruxsat berishmaydi. Bu arazlaymanda ertasiga yana yaxshi gapiraman. Ya'ni otamligini bilaman. Ya'ni ichingizda qandaydir yetuk siz uyg'onib qolasiz-da, "A, yo'q, bu otam-ku" deysiz. Shunaqa. Biz o'zimiz o'sishimiz kerak. Bizni ichki dunyoyimiz o'sishi kerak. Ya'ni siz aytgandek, o'sha yashayotgan kichkinagina ichimizdagi bolacha ulg'ayish kerak. Demak, sizdagi o'sha bolachani ulg'ayish vaqti kelibdi. Bilasizmi, ko'pincha biz o'sha maktab davri, o'smirlik davridan keyin
statistika bo'yicha ayollar 21 yoshgacha o'sar ekan. Ya'ni o'rganadi, bilim oladi, yangi hayotga qadam qo'yar ekan. Ya'ni o'smirlarda shunaqa energiya kuchli bo'ladi, quvvat, katta bo'lishga shoshilishadi-da. 21 yoshgacha o'smirlik davridan chiqishadi. Keyin oila qurishni boshlaymiz, farzandlar dunyoga keltiramiz, o'zimizni esimizdan chiqarib qo'yamiz, kitob o'qishni esimizdan chiqaramiz, rivojlanishni esimizdan chiqaramiz. Ya'ni biz qaysidir ma'noda o'sha 21 yosh bo'lib qolib ketamiz. Ya'ni o'sha 21 yoshgacha rivojlanamiz-da, ya'ni o'smirlik davridan chiqib olamiz. 21 yoshdan keyin katta hayotga chiqqanimizni anglatadi. Bo'ldi, shu bilan men katta bo'lib oldim, bo'ldi, shu bilan qolaman deb o'ylaymiz. Buyog'iga yetadi. Yetadi. Ya'ni oila quramiz, farzandlar dunyoga keltiramiz. Haligi o'zbek ayollarini maqsad shu bo'lib qoladi. Ha, ya'ni ovqat pishiramiz, boshqa qilamiz, ko'ngliga qaraymiz, o'zimiz haqimizni esimizdan chiqib qolamiz. Ya'ni buyog'iga rivojlanishni xohlamaymiz. Keyinchalik bu oilamizda aks etishni boshlaydi. Ajrimlar keladi. Bola tarbiyasida qiynalishni boshlaymiz, ota-onamiz bilan munosabatlarda qiynalishni boshlaymiz. Ya'ni biz ichki holatdan o'smaymiz, lekin yillar o'taveradi. Pasportni yoshimiz o'sib boraveradi. O'zimizni doimiy yosh boladek his qilamiz va albatta o'zimizni yosh boladek tutishni boshlaymiz. Yetuk inson xafa bo'lmaydi, u anglaydi. Nima uchun bu holat bo'ldi? Nima uchun otam shu gapni aytdilar hozir? Yoki nimaga taqdirimda bunday bo'ldi? U fikr qiladi, u tajribadan darslik oladi. Mana yosh bola doim xafa bo'ladi. Doim mas'uliyatni kimnidir bo'yniga qo'yadi. Yig'laymiz. Yig'laymiz, arazlaymiz. Yo'q, ko'p mana shu siqilib shunaqa holatga kelib qolamanki, bir xil paytlari o'zi tashqa dunyodan uzilib qolgan odamga o'xshaydi. Mana hech narsa qiziqtirmay o'chibman, eshitmaysiz, hech kimni ko'rmaysiz, uyda shunaqa holatlar kelib qolmanda hozir oxirgi paytlarda. Hech narsani o'ylagim kelmaydi, masalan, ovqat yeyish ham boshqa umuman. Nima uchun doim masalan yolg'iz qolib ketganga o'xshab tuyuladi. Menga hech kim menga anaqa emas, do'st emas. Yolg'iz qolib ketish hamma aybdor. Hamma aybdor, itki meni ko'p ayblashadi. Ey tuhmat, mana shunaqa narsalarga ko'p duchor bo'laman. Nima uchunligini lekin anglayman, tushunib yeta olmayapman shuni. Nimaga hamma de men aybdorman? Uydagilarimda oldida ham kamchiligim ko'p aytishadi-da. Aha. Ko'p san shunaqasan, san unaqamasan. Mashin o'zini. Keyin sizda aybdorlik his qilmaydi. Ha. Hali ham boladek his qilasan o'zingni. Mas'uliyat his qilmayapsan, bolalarim bor deb. Ana o'zingiz javobini beryapsiz hozir. Shunaqa desa, lekin men harakat qilaman. Nimadir o'zgarish bo'lmayapti-da. O'shaning. Bilasizmi? Sizni taqdiringizni aytganingizdek, siz ham meni ayblayman dedingiz. Birinchi o'rinda ayblash bu mas'uliyatni bo'ynimga olmaslik degan. Ya'ni men kichkina bo'laman. Kichkinaman. Ular hammasi aybdor. O'zim hech qayerda aybdor emasman. Ya'ni ularni hammasi aybdor. Agar ular shunaqa qilmaganda hayotim bunday bo'lmasdi. Mas'uliyatni bo'yningizga oling. Ya'ni qayerdadir udalamadim. Qayerdadir qo'limdan kelmadi. Ya'ni hayotimda shunday bo'lishki, ya nimadirlar turtki bo'ldi. Ya'ni mas'uliyatni men bo'ydimga olaman. Shunday bo'lish kerak edi. Endi bu bo'ldi holat. Ya'ni siz ajrim bilan yonimga keldingiz. Balki qaysidir ma'noda hali tiklashgan kech bo'lmasligi mumkin. Yo'q, men harakat qildim tiklashga, o'sha uchmadi. Endi o'sha orqaga yo'l yo'q, faqat oldinga qarab ketish maqsadim. Ya'ni maqsadlaringiz aniqligini o'zi bir yaxshi narsa, ya'ni maqsad orzularimizga erishishimiz. Ikki takrorlanibdi-da bu voqea. Qayta-qayta bir xil voqea. Shu ajrim yarashdim, ajrashdim, shunaqa voqea. Demak, tajribadan o'ta olmayapsiz. Takrorlanishi bu qayta-qayta o'sha xatoni qilyapman. Ya'ni xatolar sal boshqacharoq. Vazifa. Ya'ni bitta vazifaga qayta-qayta yana o'shanga kelib qolyapsizmi? Qachon biz yana o'sha xatolikka yo'l qo'yaveramiz? Qachonki o'shandan darslik olmaymiz, qochamiz, yugurib uyga ketib qolasiz. Qochdim, hal qilmayman. Uyga ketsam arazlab, qaysidir vaqtdan keyin o'zi yaxshi bo'ladi, qaytib borsam deb o'ylaysiz. Lekin hech narsani hal qilganingiz yo'q. Yana qaytib kelyapsiz-da, qaysidir vaqt o'tgandan keyin yana shu takrorlanyapti. Ya'ni siz uni yopmayapsiz. Siz hozir ham
yopmasdan qochmoqchisiz, yana boshqa bir agar hayot qurmoqchi bo'lsangiz, bu yana takrorlanishi mumkin. Shuning uchun siz olgan darsliklaringizni juda ham yaxshi bilishingiz kerak. Bu bilan o'zingizni ham ayblab emas, yoki boshqalarni ayblab emas. Ya'ni yechishingiz kerak bu vazifani. Yo, nima? O'zingizga savol berdi, nima oldim? Albatta, ya'ni hozirgi holatingizda tushkunlik holatga ko'p tushaman dedingiz. Buning eng katta sababi bu noshukurligimiz o'zi. Shukronaligimiz kamligida. Shukronaligini ham to'xtatib qo'yganman yozishni. Mana, ko'rib turibsizki, o'zingiz aytayapsiz. Ya'ni biz qancha kam shukr qilsak, shuncha o'zimizni og'ir-og'ir his qilishni boshlaymiz. Shukronalik bir mo'jizaviy holat o'zi. Bu xuddiki bu tabletkadek. Har kuni erta tongda turib shukronalik aytishimiz yoki yozishimiz bu bir energetik bir tabletkani ichib olishimiz. Kun bo'yi bo'layotgan voqealarning realligini boshqarishingiz hisoblanadi. Ya'ni ertalabki bu shukronaligingiz kun bo'yi bo'lishi kerak bo'lgan voqealarni boshlanishi fikrlardan boshlanadi. Ya'ni ertalab qanday uyg'onsangiz shu holat bilan kun bo'yi davom etadi. Sizga maslahatim avvalambor hozirgi holatingizdan shukronalik keltirish. Farzandlaringiz sog'lom, o'zingiz sog'lomsiz. Borligimcha. Aha. Vaziyatni borligicha qabul qilib, hozirgi vaziyatingizni qabul qilib, hech kimni ayblamasdan boshqatdan hayot boshlashingiz. Endi hozir boshqacha ko'z bilan qarashingiz. Qarindoshlarimni oldiga bo'lsam, qanaqadir men aybdorman deb his qilaman, shunaqa bo'lib qolgan. Ani ajrashganimdan keyin kimdir meni gapiradi, shunaqa-da. Siz borgim kelmaydi. Ya'ni siz ular shunaqa deyishi, bu siz ichingizdagi holat. Ya'ni o'zingizni o'zingiz ayblaysiz-ku. Ular sizga aks ettirib beradi. Qo'l uchi bilan ko'rsatadi deyishadi-ku, xuddi shunaqa. Deb o'ylaysiz. Shunaqa deb o'ylaysiz. Aslida unday emas. Siz nima deb o'ylasangiz, xuddi shunday ko'rinaveradi. Ya'ni biz kun bo'yi nimadirni o'ylab yursak, masalan, ozishni yoki semirishni o'ylasak, yo'l bo'yida o'sha reklamasini ko'raveramiz. Internetni ochsak ham ozish reklamasi, ko'chada katta osilib turgan ham xuddi shu reklama, ya'ni sizga qandaydir shu holatlar ko'rinaveradi. Men shu bo'yicha ham aytmoqchiman, to'l shu vaqtda, mana karantin paytida men butun masalan, ancha ozganim, 1 yilga qolmay oy ichida to'lishdim-da. Buni nimadan nima qilsa bo'ladi? Bu ham psixologik deb aytishdi-da menga. Albatta, buni psixosomatikasi bor. Ya'ni tananing o'z muvozanatini o'zgartirishi yoki tezlik bilan kattalashishi yoki ozib ketishi insonda, ya'ni o'sha tana holatidan yanada kamayib ketishi vesi bu psixologik sizni tanangiz himoya qilishi. Ya'ni ruhingizni, ruhiyatingiz shunchalik xafaki, ya'ni sizni himoyalash uchun tanangiz kattalashishni boshlaydi yoki kichkinalashishni boshlaydi. Ya'ni kattalashgan paytda men seni o'zim himoya qilaman. Qancha yog'im ko'p bo'lsa, qancha to'la bo'lsa, shuncha seni himoya qila olaman. Ya'ni ruhni himoya qilish uchun tana un bilan yordamga chiqadi aslida. Aslida tanangiz sizga yordamga chiqqan. Ya'ni siz buni ko'rib, ruhiyatingizni aslida muvozanatga solishingiz kerak, ruhiyatingizni davolashingiz kerak. Shundagina tabibga muhtoj bo'lmasa, ya'ni tana sekin ruhingiz, tana sekin o'z muvozanatini olishni boshlaydi. Bu albatta keyingi faktorlari to'g'ri ovqatlanish, vaqtida ovqatlanish, ya'ni tana bilan shug'ullanish, o'zini yomon ko'rish, o'zingizni boricha qabul qilish. Yaxshi ko'rmaslikdan ham deb. Ha, ya'ni oynaga qaragan payt o'zingizni boricha qabul qilishni boshlashingiz kerak. Men ko'p nolayman. Mana yana aytayapman, yana taqalayaptiki shunga noshukurlikka taqalayapti. Ya'ni o'sha bor vesimdan men noshukurman. Yoqmaydi bu. Qancha insonlar bor hozir? Nogiron insonlar bor. Bir zumda nogiron bo'lib qolgan insonlarni kuzatishimiz mumkin. Avariyadan, yana nimadirdan yoki ertalab turib biror tanamizning biror joyi bizdan yuz o'girgan bo'lishi mumkin. Ya'ni ertalab turib kimdir yura olmay qolishi mumkin, ko'rmay qolishi mumkin. Dahshatli. Umuman, ha, ya'ni siz shukronalik keltiringki, ertalab turishingiz bilan oyoqlaringiz sizga bo'ysunayotganligidan, qo'llaringiz sizga bo'ysunayotganligidan, ko'zlaringiz yorug' olamni ko'rayotganligidan, o'sha har bir lahzangizdan lazzatlanishni o'rganishingiz kerak. Erta tongdan ko'zingizni ochganingizdan lazzatlanishingiz kerak. Tanamiz oldidagi qarzdorliklarni uzishimiz kerak.
biz bu dunyoga keldikmi, ruhimizga tana berildimi, birinchi kundanoq tana oldida qarzdorlik paydo bo'ladi. Chunki sizni tanangiz o'sha ruhni real dunyoda borligingizni isbotlab turadi. Agar tanamizdan ruhimiz chiqib ketsa, biz bu dunyoda ko'ra olmaymiz. Ya'ni real dunyo bizga ko'rinmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Tana borki, biz bir-birimizni ko'ra olamiz, shu borliq dunyoda yashay olamiz. Ya'ni o'sha qarzdorligimizni o'zish uchun biz tanamizga juda ham e'tiborli bo'lishimiz kerak. Avvalambor, bor tanamizga minnatdorchilik bildira olishimiz kerak. Boricha uni qabul qila olishimiz kerak. Siz o'zingizni qabul qilmasangiz, tanangiz oldidagi qarzdorlikni uzolmaysiz. Mana keyin ota-onamiz kichkinaligimizdan katta qilganligi uchun ulardan minnatdor bo'lishimiz kerak. Siz aksi xafaman deyapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Mana keyingi qadamingiz bu albatta bu ikki qadamdan o'tganingizdan keyin moddiy holatingiz o'zgarishni boshlaydi. Pul muammoda muammoyingiz yechilishni boshlaydi. Shundan shunaqa tursin. Ya'ni birinchi o'rinda qayerdan o'zimizdan boshlashimiz kerak. Tanamizdan, ruhimizdan boshlashimiz kerak. Ruhiyatimizni poklashimiz kerak. Mana keyin tanamizga e'tibor berishimiz kerak. Uni boricha qabul qilishimiz kerak, tanamizdan minnatdor bo'lishimiz kerak, sport bilan shug'ullanishimiz kerak, to'g'ri ovqatlanishimiz kerak, bekorga aytilmaydi. Va keyin bizani katta qilgan, o'stirgan, tarbiya bergan, rizq bergan, asrab avaylagan ota-onamizdan minnatdor bo'lishimiz kerak. Ya'ni mas'uliyatni bo'ynimga olib, men katta farzand bo'lib ota-onamga qarayman, katta insonlardek. Men shu paytgacha sport bilan shug'ullangan edim. Mana 1 yil uzoq 1 yil bo'lmadi. 1 yildan buyog'iga umuman hamma narsadan tashab qo'ydim. Shuni davom ettirish uchun nima qilishim kerak deb. Nimaga men o'ylayotdim, mana shu bo'yicha ketaman, shu bo'yicha shu holatda qolaman deb o'ylardim, deyman. Demak, qayerdadir o'zgarishni xohlamaysiz, qayerdadir katta bo'lishni xohlamayapsiz. Mafiyadan o'zgarish bilan shug'ullanib yurib, ro'yxatlanishni ham bajarib turib, lekin hozir hammasidan uzilib qoldim, dey. Bugun yonimga bir qadam bosib kelganingizni o'zi yana boshlayman boshidan deganingiz. Oldimgacha keldingizmi? Demak, yana o'zgartirmoqchiman. Bunga kuchim bor, bunga irodam yetadi. Xohlayman o'zgarish albatta hayotimizda. Kuch, irodani qayerdan olamiz? Qachonki oldimizga katta-katta maqsadlar qo'ysak, katta-katta orzu va maqsadlar qo'ysakgina, shunga qarab harakat qilishni boshlaymiz. Shunga qarab intilishni boshlaymiz. Shundagina siz kuchga, irodaga to'lasiz. Albatta, ota-onamiz bilan munosabatlarni albatta ko'rib chiqishimiz kerak. Minnatdor bo'la olish darajasiga minnatdor bo'la olishimiz kerak. Bu juda ham muhim. Ota-ona bilan birinchi o'rinda. Birinchi o'rinda ota-ona bilan munosabat. Ota-ona bilan munosabatlar erkak kishi bilan munosabatlaringizni belgilab beradi. Pul muammoingizni belgilab beradi. Bolalar bilan munosabatingizni belgilab beradi. Bu hammasi bir-biriga uzviy bog'liqlik hisoblanadi. Shuning uchun birini tashab, birini boshlashimiz bu noto'g'ri. Ketma-ketlikda boshlashimiz kerak. Albatta, o'z ustingizda ishlashingiz kerak. Farzandlarim aytgani muhim emas, nima yo'l tutishim kerak. Umuman ko'p to'polon qiladi o'g'lim. Xulosa olmaydi gapimga. Farzandlaringiz sizga isyoni? Alam zadaligi bor-da, farzandimni. 10-chi farzandim shunaqa qanaqadir kattalarga bir o'ldiraman, so'yaman, shunaqa gaplarni gapiradi, qarang. Nimadandir jahlan chiqsa-da. O'zingiz ham o'ldirib qo'yay deyman dedingiz-ku. U sizga ko'rsatib beradi albatta. Siz nimani ko'rsatayotgan bo'lsangiz, u sizga shuni ko'rsatib beradi. Chiqishmaydi bir-biri bilan farzand ko'p urushadi. Siz ham otam bilan chiqishmayman dedingiz. To'g'rimi? Ya'ni farzandlarimiz bizni aks ettiraveradi. Ichki xotirjamligim, demak, xotirasi yaxshi emas ekan. Bolalarim ko'p to'polon qilishimdan. Bolalaringiz siz bilan munosabati yaxshi emasmi? Orqaga qarang, sizni kim bilan munosabatingiz yaxshi emas? Ota-onam bilan dedingiz. Ya'ni ota-onam bilan munosabatlarim yaxshilayman, o'z-o'zidan bolalarim bilan munosabatim yaxshilanishni boshlaydi. O'zim fikrlarimni o'zgartiraman. Meni bolalarimning fikri o'z-o'zidan o'zgaradi degani. Ya'ni bolalaringiz sizga bo'lgan isyoni bu ichingizdagi isyondir. Bu isyonni to'xtatishingiz kerak. Siz bilasizmi, tashqi dunyo olam bilan kurashishingiz kerak emas. O'zingiz bilan o'zingiz. O'zingizni haqiqiyligingizni olib chiqishingiz kerak. Asli siz aslida bunday emassiz. To'g'rimi? To'g'ri.
aslida ichingizda unaqa ona emassiz, unday farzand emasligingizni juda yaxshi bilasiz. Yuki borgim kelmaydi bir xilga paytlar, shunaqa. Lekin ko'chada hamma bilan munosabatim yaxshi tashqarida. Xuddi shu narsani uydan boshlashingiz kerak. Boshlashimiz kerak bo'lgan o'z uyimizdan, qalbimizdan. Insonning uyi bu qalbi hisoblanadi. Mana keyin tana, keyin oila a'zolaringiz, mana keyin tashqaridagilar bilan munosabatlar yaxshilanishni boshlaydi. O'z-o'zidan moddiy holatingiz ko'tarilishni boshlaydi. Pul bilan muammolaringiz yechilishni boshlaydi. Umuman pul o'zi bu quvvat hisoblanadi. Bu energiya. Biz qancha pok, qancha toza energiyaga to'la bo'lsak, shuncha bizga pul tortiladi. Biz pulning orqasidan yugurmaymiz, pul o'zi bizga oldimizga yugurib keladi. Buni siri ham shunda. 28 yoshdaman. Hozir ish yo'lidan men o'z o'rnimni topa olmayapman. Qaysi sohada? O'zim sohani bor. Lekin ishlamayapman o'zim sohamda. O'zimga yoqqan sohada ishlagim kelyapti. Lekin bilmaysiz. Qaysi soha sizga yoqishini? Ishlab ko'rdim, o'zim sinab ko'rdim. Bilasizmi, bu holat hozir sizda yana 30 yoshlik krizis pog'onasida turibsiz. O'sha ayollarda juda ham katta sinab ko'rdim, har xil soha bo'yicha. Katta o'zgarish bilan 30 yosh krizisdan o'tadi. Aynan mana shu paytda shu savol tug'iladi. Qanday kasb egasi bo'lishim kerak? Qiziqayapmanmi, yo'qmi? Ya'ni hayotimni o'zgartirgim kelyapti. Ha, nimadirni o'zgartirgim kelyapti degan ichingizda isyon boshlanadi. Boshqa kasbga o'tkiz keladi. Ha, shunaqa bo'ladi. Lekin siz undan oldin qilishingiz kerak bo'lgan ishlaringiz bor. Ularni qilasiz. O'z-o'zidan ya'ni sizda shunday kuch paydo bo'ladiki, hammasini boshqacha boshlab olasiz. Aynan mana shu krizis paytida juda ham ko'p ayollar katta-katta ishlarga qo'l urishadi. Ya'ni o'zini topishadi. Faqat bunda siz hozir depression holatidan o'tishingiz kerak emas. Bundan o'tishning eng yaxshi yo'li bu faqatgina o'zingiz ustingizdan ishlab o'tish. Tinmasdan o'zingizni ustingizdan, ya'ni qilishingiz kerak bo'lgan vazifalarni bajarib ishlashni boshlasangiz, o'z-o'zidan o'sha kasbingiz topiladi. Aytishadi, men qaysi birini tanlay, qaysi yo'nalishni tanlay deydi. Bunga bir aniq psixolog sizga yo'l bera olmaydi, ko'rsata olmaydi. Chunki buni o'zingiz ham hozir qaysi to'g'ri yoki to'g'ri emasligini bilmasligingiz mumkin. Siz faqatgina bunga qo'l urib ko'rganingizdagina bilishingiz mumkin. O'shani qilib ko'rsangiz, shu sizga zavq bersa, orqasidan pul kelsa, demak bu sizniki bo'ladi. Bilasiz, bilasiz bo'ladi. Va albatta intuitsiya ham juda ham katta rol o'ynaydi. Intuitsiyani yaxshi ishlashi uchun sezish organimizni. Buning uchun biz ichimizdagi o'sha g'azab, alamlardan qutulishimiz kerak, ichimizni poklashimiz kerak, ruhimizni poklashimiz bilan, poklanishi bilan, ya'ni uzoqni ko'ra biladigan, seza oladigan, ya'ni intuitiv holatdan adashmaydigan insonga aylanamiz. Ya'ni yetuk insonga aylanamiz. Siz hozir meni yonimda o'zingiz bilan nima olib ketyapsiz? O'zim bilan yangi bilimlar, rivojlanishim uchun hammasi bilim o'zimizda ishlash uchun rahmat sizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Jonlaringiz uchun hayotim davomida qo'llashga xudo xolasa va'da beraman. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tanishganimdan xursandman. Rahmat, men ham.